80 000 so'mdan batareya qo'ysa, ovozlari chiqadi. Shunaqa qo'l mashinasi, har xil o'yinchoqlar bor. Bosgan paytda o'sha hayvonlarni ovozini o'xshatib beradi. Ana bu yerda yovvoyi hayvonlar bor, keyin bu yoqqa o'tadida qushlarni, keyin yana mana kitobga o'xshab ochiladi, ichida uy hayvonlarni bossangiz, ovozini o'xshatib beradi. Sifati yaxshi, tepasidan bossan, ovozlari chiqadi. Bosgan paytda aylanadi, yuradi музыкальный bo'lib. Narxi 280 000 so'mdan, bu yoq tomondagi 240 000 so'mdan. Shakllarni ichiga chiqsa, to'rtburchak, uchburchak shakllari bor, o'sha ovoz chiqadi, har xil muzikalari bor, uni ham yuradi. 180 000 so'mdan bunisi, har xil shakllarni tiqib o'ynasa bo'ladi, batareya qo'ysa, yuradi, sifati yaxshi. 280 000dan bunisi. Ha, bunda o'zini hayvonlar shakllari bor, ko'rib turganingizdek, o'sha misol uchun xo'rozni shundoq ichiga tiqsangiz, shaklini, o'sha hayvonni, xo'rozni ovozini o'xshatib beradi, qurbaqani ovozini o'xshatib beradi. Музыкальный, batareya qo'ysa, yuradi. Tepa tarafda o'zini har xil o'yinchoqlar bor, sifati zo'r, Hola brendidagi. Bu yoq tomonda bunaqa o'yinchoqlar bor 90 000 so'mga. Bu ham qo'l mashinalar uchun o'yinchoqlar bo'ladi, shakllarni tiqib o'ynaysiz. Tepa tarafda музыкальный o'yinchoqlar bo'ladi, bu yoq tomonda har xil shiqildoq sifat o'yinchog'i, alohida o'zini ipi chiqadi, itaversa ham bo'ladi. Narxi 90 000 so'm. O'yinchog'imizni har xil barabani bo'ladi, muzikalari chiqadi. Bu yoq tomonda qo'l mashinalar uchun o'yinchoqlar bor, sifati yaxshi, qo'li brendidagi. Bu yoq tomonda o'yinchoqlarni ko'rsatib qo'ygan, rullari ham bo'lar ekan. Narxi 280 000. O'yinchog'imizni 100 000 so'mdan, ichida shakllantirib tiqib o'ynasa bo'ladi. Keyin tepada metalofoni bor, keyin ipi bo'ladi, ip tortib o'ynab yursa bo'ladi. Uychamizni narxi 295 000 so'mdan. Soat turga turadi, ichini ishlari ochiladi, ovozlari chiqadi. Bu yoq tomonda har xil shakllarni bosib o'ynasa bo'ladi. Tepasi pianinosi bor, tepada музыкальный o'yinchoqlari bo'ladi, yaxshi. Mana bu yoq tomonda ham har xil eshigini ochib o'ynasa bo'ladi, o'zini kalitlari bor, mana bossa, ovozlari chiqadi. Bu tepa tarafida домашний telefonlari, keyin bu yoqda nomerlari ham chiqadi. Har xil qo'l mashinalar uchun o'yinlari bor, 295 000. Bu yoq tomondagi 280 000, bunda ham barabani bo'ladi, музыкальный o'yinchoqlari, sifati yaxshi. Mana bu yoq tomonda ko'rsatib qo'ygan har xil mashinalari bor. Bu tomonda ham olti xil funksiyasi bor ekan. Mana bolg'ichalari bor, urib o'ynasa ham bo'ladi, sifati yaxshi. O'yinchog'imiz ham barabani bor, har xil музыкальный o'yinchoqlari bor, развивающий, sifati yaxshi, qo'li brendiniki va telefonlari bo'ladi, ichida shakllantirib o'ynasa bo'ladi. Yon tarafida ko'rsatib qo'ygan. 200 000 so'mdan o'yinchog'imiz yuradi. Har xil музыкальный o'yinchoqlar bo'ladi, tepa tarafida развивающий o'yinchoqlari bor, sifati yaxshi, narxi 200 000 so'm. Bu yoq tomondan ko'rsatib qo'yibdi, mana bunaqa ballonlarni chochib yig'sa bo'lar ekan, o'zini mayda detallari ham bo'ladi. O'yinchog'imiz narxi 250 000 so'mdan. Hop, tepada музыкальный o'yinchoqlar bor, har xil shakllantirib o'ynasa bo'ladi, qo'l mashinalar uchun o'yinchog'i bo'ladi. Bu yoqdan ko'rsatib qo'ygan, alohida qo'lda o'ynasa ham bo'ladi, sifati yaxshi. Uchamiz narxi 235. Hop, bu yoq tomonda pernasi bor, har xil qo'l mashinalar uchun o'yinchoqlari, keyin mozaikalari, mana shularni yig'ib chiqish kerak, ishlarni ochib o'ynasa bo'ladi, pruflari bo'ladi bu yerda. Har xil музыкальный o'yinchoqlari, bu yoq tomonda ham shakllari bo'ladi, shakllarni tiqsa, o'sha hayvonni shaklini ovozini o'xshatib turadi, misol uchun kuchukni ovozini, qo'yni. Yon tomonida mana фигурка lar bor, har xil, o'shalarni tiqib o'ynasa ham bo'ladi, 235 000 so'mdan. Bunisi 220 000. Bunda ham xuddi shunaqa shakllari, perinasi bo'ladi, tepa tomonida o'ynagan o'yinchoqlari bor, sifati yaxshi, narxi 220 000 so'm.